Selamun aleyküm ve rahmetullah. Hop. Abi bizden kuzeti boru üçlü. Bugün Ahun Baba iftihimizi. İki tur sotu. Beşte khanadan. Hop. İki tur sotu. Beşte khana. Hole. Tepede balkon çeseyen boladı. Bitti. İkide, üçte, törtte hole'miz var eken. Bittesi sotilgan. Hop. Mana ko'chalar. Mana ko'chalar, asfalt ko'chalar, mana. Ha, hozir uylarimizni ko'rsataman. Ko'chasi mana ko'ryapsizlar, bir 15 metrli agroti ham bor ekan. Hop, bu hovlarimizni 4 ta Ahun Baboyev oxirgi joylarida. Narxi ikki xil narx. Shu holatida bor. Yoki patiluch holatida bor. Mana bu yer kirish darvoza bo'ladi, elektronli darvoza. Bu yer sanuzel bo'ladi. Fasad bitqizib berilib, tom yopib, aksoroqlar qo'yib beriladi. Assalomu alaykum, xormingizda. Tegi podval. Hop, azizlar, mana kirish. Bismillah. Hol. Televizor turadigan joy. Kattagina hol bo'lar ekan. Kuxna bo'ladi. Bu yer общий санузел bo'ladi. Bu yer spalniya yoki zal bo'ladi. Ustida yotadigan joy. Bu yog'imiz balkon bo'yapti. Balkon emas, ochiq zona bo'yapti. Mana sanuzel oynalari. Tepada uy oynasi, ko'chaga bitta. Uch joy. Endi bitish arafasida, xudo xolasi, bir 2 haftada bu quruvchi ustalar chiqib ketar ekan. Ketidan ipsa kardonchilik tushsa kerak, shifoklovka cho'rnani qilib qo'yishadi. Hop, bu yerda mana chiqurishimizni to'g'rida sanuzel, beteni bitta hol, xona qovursa bo'ladi. Bitta spani bo'ladi. Balkonga chiqadigan eshigi bor ekan. I bu yerda spani bo'ladi. Hop, shu qizuv narsasi, sizlarga ko'rsataman hozir. Bu yerda qizuv narsasi. Mana mana zakriti balkon. Devor orqasi qo'shinmaydi. Xuddi mana bu yerda qo'shinmaydi bo'lganda, bu yerda balkon bo'ladi, o'tiradigan joy. Ro'parada hech qanaqa hovli ko'rinadigan narsa yo'q. Hop, bizdan kuzatib boruvchilar, bizada Instagram, Telegram, Facebook, YouTube kanallarimiz bor. Halol makler deb yozsanglar chiqadi. Podpiska bo'lishni unutmanglar. Bizani kuzatib boringlar. Biz orqali bir uyli bo'lib qolsanglar, biz xursand bo'lamiz. Buni podvolga tushamiz hozir. Podvol 50% podvol. Binanın üyü 50% çıkanda kottakine hani kitabı olsa böyle diye oynaları var. Hop, hole 5'te bitti satılıyor. Narxa karabke halatı 115.000. Yine bir apisane diyoruz o tamamına. Rahsla ol. Narxini aniqlashtirib olmadi, hali 100%. Patikluch 145.000. Oldida xudo xolisi 10 metrli agoroti bor. Agorotga ish qozlandi qatiga. Mana bu yerda ketdi. Mana uchta bor. Uchta to'rtta hovlisi chiqdi.
Biz havadan çıkarttı havanda. Sütram yeteyim böyle de. Manzilli silatı ötemi Ahun Babayev. Tamojni ko'chasining oxirida. Uyi ko'raman deganlar. Pastda telefon raqam bor. Bemalol qo'ng'iroq qilib uchrashib ko'rsanglar bo'ladi. Okey bit. Korobka holati 115 mingmidi? Patluc 145 ming. Korobka holati qanaqa bo'ladi? Korobka holati suat traverting gips kardon elektromontaj bo'ladi. Elektromontaj bo'lar ekan, gips kardon bo'lar ekan, ko'chaning akfironlari qo'yib berilar ekan. Tramintin bo'lar ekan, fasadli, oldida katta agroti bo'lar ekan, bularni 13 metrli. 13 metrli, 10 metr deyotadi, 13 metrli agroti bo'ladi. Garaj. 3 mashina kiradigan garaji bor ekan. Shoshilinglar. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Ma'lumotni beraman sizlarga. Korobka holati shu suvoladan chiqishi, shpaklovka bo'lishi, gipsokardondan chiqish muddati. Xo'p, hozir avgust oxirigacha tushyapti hovlining egalari. Patkluch holatini sentyabr o'rtasiga qilib beramiz tushyapti. Kimdir patkluchsiz sentyabr o'rtasi yoki sentyabr oxirigacha bitirib berishadi. U 145 ming bo'ladi. Yo'q, korobka holatda hali o'zim remont qilaman degan odam 115 ming. Yana bir ikki kishi kelishar ekan. Bemalol kelib ko'rib olsangiz bo'ladi. 2 to'r sotib 5 ta xona.